Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Nuriddin Ergashev kanalimni ko'rib turganimdan xursandman. Do'stlar, bugun ozishlikdagi 5 ta kichkina xatolar haqida gaplashamiz. Men ham qachonlardir mana shu xatolardan o'tganman. Ayrimlarini qilganman, ayrimlarini chetlab o'tganman. Ana shu tajribalarimni bo'lishib kelyapman. Agar siz kanalimda yangi bo'lsangiz, videolarimni birinchi marta ko'rib turgan bo'lsangiz do'stlar, 120 kilo vest bilan yurardim. Keyin to'g'ri ma'lumotlardan foydalanib, to'g'ri ovqatlanishni yo'lga qo'yib, 120 kilodan 90 kiloga ozganman. Ana shularni opa singillarimiz, aka-ukalarimiz bilan tajribalarimni bo'lishib kelyapman. Agar siz ham ozmoqchi bo'lsangiz, nimadan boshlashni bilmay turgan bo'lsangiz, kanalimga obuna bo'ling. Videolarim 20 dan ziyod ozishlikka oid videolarim bor. O'shani ko'rib chiqsangiz, sizga ham albatta yordam beradi degan umiddaman. Endi do'stlar, asosiy mavzuga o'tamiz. Demak, birinchi kichkina xatolardan biri do'stlar, bu dietani juda ham jiddiy qabul qilishlik va ko'plar kommentariyada yozadi, men dietani boshladim, ikki mahal ovqat yeyman yoki misol bir mahal ovqat yeyman. Dietani boshlagandan keyin ovqat yegim kelmay qoldi o'zi. O'zi birinchi to'g'ri motivatsiya bo'ladi, ilhomlanish bo'ladi odamda. Dietani boshladim, men ozmoqchiman deb juda ham katta zo'r maqsadlar qo'yasiz, lekin oshqozoningiz stressga tushib qoladi. Stressga tushgan oshqozon o'sha bir mahal yeysizmi ovqat, ikki mahal yeysizmi, juda ham kam yeysizmi, o'sha yegan narsangizni elementlarini yog' qatlamiga zaxiraga olib qo'yadi. Siz bu yoqdan ikki mahal yoki bo'lmasam bir mahal kam yeyaverasiz. Yegan narsangiz yog' qatlamiga yig'ilaveradi. O'sha kam narsadan ham semirishni boshlaysiz. Dietani boshlaguningizcha siz hamma narsadan aralashtirib yeb, hech narsadan o'zingizni isključit, o'zingizni tiymagansiz. Va tabiiyki, dietani boshlaganingizdan keyin birdaniga hamma narsaniga to'siq qo'yib boshlasangiz, bu narsa juda ham yomon. Demak, biz nima qilar ekanmiz? 5 mahal stabil ovqatlanamiz. 250 gram, 200 gramdan 5-6 mahal yesak, bu juda ham yaxshi bo'ladi. Ozishimizga juda ham katta yordam beradi. Ikkinchisi do'stlar, ruschasiga razgruzichniy den deydi. Razgruzichniy kun. Buni hozircha o'zbekchasini bilmayman. Agar kimdir bilsa, kommentariyada yozib qo'yinglar, o'shani bilib olaman men ham. Tak, demak, tushuntiraman razgruzichniy denni, razgruzichniy kunni. Siz dieta davomida qaysidir tug'ilgan kunga yoki to'y marosimga borasiz yoki uyingizda qandaydir bayram bo'ladi, tug'ilgan kun, shunaqa narsalar bo'ladi. Tabiiyki, siz aralashtirib yeysiz shirinliklardan yoki misol yog'li narsalardan. Bu narsa mumkin albatta, dieta vaqtida 2 haftada bir, 1 haftada bir marta xatiyabi odam o'zini stress holatidan, oshqozonni stressdan chiqarish uchun xohlagan narsasini, ko'yingiz tusagan narsani normal holatgacha o'zingizni to'yganingizni his qilguningizcha albatta yeyish mumkin, lekin me'yorini oshirmasdan. Bunda xohlagan narsangizni yeyish mumkin. O'sha bayramlardan keyin yoki bo'lmasam tug'ilgan kun to'y marosimlardan keyin aralashtirib yeganingizdan keyin ertasi kun ko'pchil faqat kefir bilan yoki bo'lmasam faqat olma yoki bo'lmasam men kecha ko'p narsani yeb qo'ydim, dietani qattiq qilayin deb birinchi aytganimda yana oshqozonni stressga tushirib qo'yadi. Bu narsa faqat kimlardir kefir bilan, kimlardir faqat olma yedi, kimlardir suv ichib yuradi kun davomida, unaqa qilish kerak emas. Qanday kelgan bo'lsangiz, ana shunday davom etavering. Faqat mumkin ozroq 50 gram, 100 gramdan yana ozroq kamaytirishingiz mumkin o'sha mahalingizdagi porsiyangizni, lekin 5 mahalda stabilni har xil ovqatlar bilan yeyishingiz mumkin. Mana shu razgruzichniy den deydi. Kimdir kommentariyada so'ravdi mendan, razgruzichniy den haqida video qiling deb, mana shu razgruzichniy den. Kerak emas ekan o'zini qiynash odam. Faqat suv bilan o'tkazish kunda yoki bo'lmasam bu bo'ladi, dietologlar maslahat beradi, faqat atravlina paytida. Xudo ko'rsmasin, kimdir atravlina bo'lib qolsa, albatta siz hech narsa yemay turing, faqat suv ichib turing deyish mumkin. Bu narsa dieta qilmaydigan odamda ham bo'ladi, dieta qiladigan odamda ham, baribir odamzod bir narsani noto'g'ri yesa atravlina bo'ladigan narsa. Ikkinchisi mana shu edi do'stlar. Do'stlar, uchinchisiga o'tishdan oldin bitta like bosishlaringizni so'rab qolardim. Bu menga motivatsiya bo'ladi. Yanada ko'proq ma'lumotlar berishga harakat qilaman va o'z fikrlaringizni kommentariyada qoldiringlar. Mendan motivatsiya va ma'lumotlar sizlardan like, kommentariya va obuna bo'lish. Uchinchisi do'stlar, sport bilan shug'ullanib, dieta qilmayman, sport bilan shug'ullanaman. Sport bilan shug'ullansam yog'larimni o'rnini, muskullarim, mushaklarim shishib, o'shini o'rnini egallaydi deydi. Bu xato. Ozishligimizning 80% bu to'g'ri ovqatlanish hisoblanadi. Bu yog'ingizni tezroq quvib chiqarasiz va keyin sport bilan shug'ullansangiz, teringizni taranglashishi va muskullaringizni shishishi yog'ingizni o'rnini keyin egallaydi. Sport bu ozishlikda 20% o'rni bor. To'g'ri ovqatlanishni 80% o'rni bor. Demak, sport ham bizga kerak emas. Sportsiz dieta qilib ozish mumkin, lekin sport bilan dieta qilmasdan ozish bu bo'lmagan narsa. Xuddi men mana shu narsa bilan o'zimni boshimni o'tkazganman do'stlar. Men ham vaqtida ozroq ozdimda, boshida 7 kilo tashlaganimdan keyin sport bilan shug'ullandim.
Vesim qotib qoldi. Ves yig'ishimga sababchi bo'ldi bu narsa. O'shaning uchun sportni to'xtatib qo'ydim. Bir hafta qotgan muskullarim o'ziga keldi, yana davom etdim ozishga. O'shaning uchun do'stlar, demak sport bu muhim o'rin egallamas ekan ozishlikda. 4-chisi do'stlar, dietani boshlagandan keyin bir qancha kimlardir bir qancha hafta, kimlardir bir oydir natija ko'rmaydi. 1 kilo ham yoki bo'lmasa hech qancha o'zgarish bo'lmaydi. Bunda hafsalasi pir bo'lib dietani tashlab qo'yadi. Siz ham masalan bu vesni siz og'irligingizda 10 kunda yoki bo'lmasa 1 oyda yoki 1 haftada yiqqaningiz yo'q. Buni yillar davomida kimlardir 15 yillab, kimlardir 20 yillab yig'ib kelgan vazni kimlardir tabiiyki ichkari organizmlarni yog' bosgan bo'ladi. Bu ozishlikni boshlagandan keyin to'g'ri ovqatlanishni boshladingizmi? Ayrimlarda ichkaridan tozalanish bo'lib keladi. Yog'larni tozalab, keyin tashqi qismga o'tadi. O'shaning uchun menda ham boshida bir haftalar Menda bir hafta kuzatilgan, hech qanday o'zgarish bo'lmadi. Boshlaganimdan keyin oynaga qarardim, hammadan so'rardim. Obizatilni bo'ladi bu kimdir pravilniy pitaniyani to'g'ri ovqatlanishni boshlagandan keyin duch kelgan odamdan so'raydi, "Menda o'zgarish bormi? Men ozayapmanmi?" deb. Bu narsa bo'ladigan narsa, lekin sen ozmayapsan degan kishilardan ham ularni gaplarini eshitib, ko'ngilni cho'ktirmaslik kerak. Albatta ozasiz. Demak, boshladingizmi? Siz o'sha yo'lga tushib oldingizmi? O'sha kemaga chiqdingizmi? Manzilingizga albatta yetasiz. Yuqorida aytib o'tganimda, siz bu vesni 10 kun, 1 oy yoki 1 yilda yig'magansiz. Albatta siz yillab davomida yiqqansiz. Yosh kattalarga yana metabolizm sal pastroq ishlaydi. Moddalar almashuvi sekinlashishi bilan yosh kattalar bunda sekinroq ozadi yoshlarga nisbatan. 30 yoshgacha bo'lgan insonlar juda ham tez rezultat ko'rsatishi mumkin. O'shaning uchun hammaning organizmi har xil. Bizda natija bo'lmasa, bundan xavotirga tushish yo'q. Yo'limizda davom etishimiz kerak. 5-chi xatolarimizdan biri bu juda ham ko'p odamda uchraydi bu xato. Ideallikni kutish. Qachonki ideal bo'lsa hamma narsasi, tarozini sotib olsa, tarozlarini tayyorlab, yugurishga yoki yurishga krossovkalarni sotib olib yoki spetsialni produktlar sotib olaman, keyin boshlayman deyish bu juda ham katta xato. Germaniyalik bir olimni aytishi bo'yicha 85% odam muvaffaqiyatga yetishmagan odam mana shu narsa ideallikni kutish yoki kimlardir ishga kiraman desa qaysidir sababni kutib turish yoki bo'lmasam bir narsani boshlayman desa qaysidir sababni kutib turish bu narsa juda ham katta xato. Siz ozishlikni boshlayman dedingizmi? Ro'zg'oringizda nima produkt bo'lsa, o'sha narsalardan boshlang. Bu haqida ham videom bor kanalimda. Ko'rasiz, bemalol o'sha nima narsangiz bo'lsa, o'shani qaynatib yeyishni boshlang, kamroq yeyishni 250 gram, 200 gramdan 5-6 mahal. Bunda siz sirasi natijani ko'rsatasiz. Demak, bizga ideallik, mukammal bo'lish bu dunyoda hech kim ideal bo'la olmaydi. Nima qo'lingizdan kelsa, o'sha bilan boshlang. Mana men ham masalan sizlarga maslahat beryapman, YouTube kanalni ochdim, mana shu maslahatlarim bilan bo'lishayin deb. Bunda men spetsial kamera sotib olganim yo'q. Bilaman, ideal hech narsa bo'lmaydi, qo'ldan kelgancha harakat qilish kerak. O'sha yo'lga tushib olish kerak. Demak, 5-chisi ideallikni kutib o'tirmaslik. Qo'lingizda nima bo'lsa, o'sha narsalar bilan boshlang. 6-chisini ham qo'shib qo'yaylik do'stlar, kichkina ma'lumot o'rinda. Kimlardir men 170 kg-man, kommentariyalarda ham kelyapti. Men 150 kilodan ziyodman, men ham ozamanmi? Kimlardir yoshim 60dan o'tgan, 65dan o'tgan deb onaxonlar yozadi. Albatta ozasiz. Bunda yosh tanlamaydi, vest tanlamaydi. Qachon ozishlikni boshlayman deb niyat qilsangiz, albatta ozasiz. Bugungi videomizda mana shu ma'lumotlar edi do'stlar. Mana shu kichkina ma'lumotlar, lekin sizni vesingizni yurishiga Vesizin tushishiga sabab bo'ladi degan umiddaman. Mana shu ma'lumotlarni o'zlaringiz tajriba qilib ko'ringlar, mana shu xatolarni qilmaslikka harakat qilinglar. Sizlarda albatta rezultat, natija bo'ladi do'stlar. Faqat ruhlaringni tushirmanglar, yo'lga chiqdilaringmi, davom etinglar. Faqat maqsadni qo'yinglar oldilaringga va davom etinglar. Kanalimizdan uzoqlashmang, yana tez kunda videolar chiqadi. Savollaring bo'lsa, nimadir qiziqtirgan bo'lsa, sizlarni kommentariyada yozib fikrlaringni qoldiringlar. Like bosinglar do'stlar, videomiz yoqqan bo'lsa va kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Sizlar bilan Nuriddin Ergashev bo'ldi. Rahmat.